Demek 2009'da tem toplamını 24. savoldan boşaymış tahlilini. Sxema berilgan, mana bu ko'rinishda ruh nitratinin disosiyalanishiga oid grafika asosan uning disosiyalanish darajasi alfa-doping. Yuqori ruhda mol berilgan zarrachalarning moli berilyapti va pastki ruhda vaqt berilgan. Diqqat bilan qarasa, ruh nitratining yonlanish disosiyasi tenglamasiga oid grafik deyapti. İkide çizik 0 xonadan tepeye qarab chiqyapti. Bittasi pastga tushib ketyapti. Mantiqan o'ylansak-a, ruh nitrat ionga ajralgan vaqtida qaysi zarracha miqdori kamayadi? Qaysi zarracha miqdori oshadi? Mana shunda tenglamani javob berib turibdi. Ruh nitrat ionga ajralgandan keyin ruh nitratda kamayish bo'ladi, chunki buning ionga ajralishi hisobiga bu zarra nimani tuzni moli kamayadi, chunki buni kamaygan molidan mana bu ionlar hosil bo'ladi. Bu ionlar hali ionga ajralish boshlanishidan oldin 0 qiymatiga yuradi. Demak, mana shu 0 ruhdan chiqib yuqoriga intilayotgan ikki chiziq bu ikkita kationli anionni chizig'idir. Va qaysi bir kationning qaysi anionniki tenglamadan bilish mumkin. Shunda qarasa ruh nitratni 1 moldan ko'proq anion chiqadi. 1 moldan 2 mol anion, 1 mol kation chiqadi. Demak, ancha yuqoriroq molga ketgani bu anionni mol bo'ladi. Shuning uchun mana bu chiziqqa biz nitrat anionni formulasini qo'ydik. Nitratni chizig'i bu 16 molli chiziq va keyingi yuqoriga intilgan chiziq ruhniki bo'ladi. Va mana bu chiziqni 8 deyish mumkin. Nimaga? Mana shu chiziqni olib olib, sababi ruh nitratdan nechkar ekan? 2 martami? Demak, 16 ham 2 karra kichraysa necha xona keladi? 8 xona keladi degan. Shunday qarasa. Ammo endi 16 mol nitrat chiqarish uchun necha mol ruh nitratni yonga ajratish kerak bo'ladi? 1 moldan 2 mol chiqadi. 16 mol chiqarish uchun 8 mol ajralgan bo'lishi kerak. Mana bu 10 chiziq 10 xonadan pastga tushayotgan mol ruh nitratning molidir. Sababi chunki bunda kamayish bo'ladi. Va 10 xonadan qaysi xonaga kelgan buni ham topsa bo'ladi. Va ionga ajralgan ruh nitrat 8 mol bo'lsa, ajralmay qolgani 2 bo'ladi. Demak, mana shu qolgan xona bu 2 chiziq bo'ladi. 2 mol ruh nitratni ionga ajralmagan muxtasi bo'ladi. Alfa topish kerak bo'lsa, demak, alfa topish uchun har doim eritilgan tuz molekullari soni umumiy hisoblanadi va ionga ajralgani suratda bo'ladi. Ionga ajralgani 8 mol umumiy mol 8 taqsimi ko'paygan 18 masurishda alfa desa 80%ga teng bo'lsa javob berilgan. Keyingi masala 37. 37-chi masalaning sharti titri 100 mg taqsim santimetr kub bo'lgan temir uch sulfat eritmasidagi temir ionlarining konsentratsiyasini mol taqsim desimetr kubda to'ping. Debdi alfa barobar 1, ya'ni 100% ionga ajralgan bo'l. Endi bilasiz, titr bu 1 ml eritmada erigan moddaning massasi hisoblanadi, ya'ni erigan moddaning milligramdagi massasi hisoblanadi va milligram taqsim misol uchun titrning birligi zichlik bilan bir xil, gram taqsim millilitr, ya'ni massa yuqorida, deylik, hajm pastda bo'ladi. Gram taqsim millilitr zichlik bilan bir xil, deylik, birlikka ega. Va bu yerda ham massa taqsim hajm, haqiqatan titr massaning hajmiga nisbati hisoblanadi. Bunday olib qarasak, milligramni faqat massa o'lchov birligi endi doim o'rganib qolgan gramda, kilogramda emas, milligramda, hajm esa santimetr kubda. 1 santimetr kub 1 millilitr keladi. Buni gaz qonunlaridan bilasiz. Temir sulfatning 1 mol massasi 400 gram taqsim mol. Endi bu gramda. Lekin mana bu temir sulfat milligramda turibdi. Bilasiz, 1 gram 1000 milligram. Demak, gramning qiymati 1000 ga ko'paytirilganda milligram qiymati chiqadi. 400 gram taqsim mol bu 400 000 milligram taqsim mol degan. Endi biz temir sulfatni milligram taqsim santimetr kubdan mol taqsim santimetr kubga o'tamiz. Shuning uchun milligramdagi qiymatini molga olib kelamiz. Shuning uchun milligramdagi massani bo'lamiz 1 molning milligramdagi massasiga. O'shanda moli chiqadi. Bu faqat temir uch sulfatning moli. Lekin bizda temir ionlarining mol taqsim santimetr kubini so'ragan. Demak, biz temir uch sulfatdan temir ionlarga o'tishimiz kerak. Buning uchun temir sulfat biroz diqqat bilan qaraymiz. 1 moli bizdan 2 temir ionlari chiqariladi. Ya'ni tuzning molidan temir ionlarining moli 2 karra katta bo'ladi. Shuning uchun biz tuzning molini 2 ko'paytiramiz. Temir ionlarining moli chiqadi. Va temir ionlarining molini desimetr kubga bo'lish orqali mol taqsim desimetr kubga o'tish mumkin. Va 1 santimetr kub 1 taqsim 1000 desimetr kub degani, chunki desimetr kub 1000 karra, deylik, katta qiymatdagi santimetr kub bilan barobar bo'ladi. Shuning uchun biz molni desimetr kubga o'tish uchun, deylik, 1 santimetr kubdagi desimetr kubga barobar qiymatga bo'lganimizda 0,5 mol taqsim desimetr kub ekanligi bilinib qoladi. Demak, 37 ni javobi B kalitda beriladi. Keyingi masala 36. Bariy gidroksidi va bariy xlorid saqlagan 50 ml
eritmada 0,1 mol xlorid anioni va 0,075 mol bariy ionlari bo'lsa, erkin pH'ni toping deb. Endi qilingan ishlar ketma-ketlik nima? Bariy ionlari ham bariy gidroksid eritmasida bor, ham bariy xloridda bor. Ikkalasi suvda yaxshi eriydigan moddalar, yaxshi ionlar ajraladi. Endi xlorid ionlarining molini beribdi. Bariy xloridga diqqat bilan qaralsa, 1 mol bariy bilan 2 ta xlor bo'lmaydi. Shu tuz hozir qilish uchun. Mana buncha xlorimizni bergan masalachada 0,1 mol xlor saqlaganda o'zi bariy necha mol bo'ladi xlor bilan bog'langani? Proporsiya qilib topsak, 1ga 2 bo'lsa 0,1 ga 0,05. Demak, bariylarning 0,05 bariy xlorid tarkibida. Lekin bizda eritmichida bariy ionlari 0,075 degani tabiiy holat, chunki bundagi bariy qo'shilib 0,075 va bunisidagi 0,05 ayirib tashlansa, agar bariy gidroksiddagi bariy ionlari chiqadi. 0,025 bor bariy 2 plus bariy OH2da borligi aniq bo'ldi. Va bariy OH2dagi har bitta bariy kationiga 2 ta OH anion to'g'ri keladi. Va bariy kationini molini 2 ko'paytirish orqali biz bariy gidroksiddagi OH anion molini to'playmiz. 0,05 chiqdi. Va bilasiz, eritmada yo OH minusni yo OH plusni molidan mol-litrga o'tib logaritm chiqarilganda pH va OH ko'tariladi. Demak, biz asos eritmasi bo'lgani uchun mana bu neytral tuz va asos eritmasi bitilishda 50 ml ichida turibdi. 0,05 mol OH minusni 50 ml degan bu 0,05 litr degani bo'lganimizda, deylik, OH minusining molarligi 1 chiqdi, undan logaritm bosganda 0 chiqadi. Demak, pOH 0, pH 14 degan juda ham kuchli ishqoriy muhit. Eng kuchli ishqoriy muhit o'zi pOH 14 bo'lganda, bular javobi nima? 14. pH 14 ga teng. Bu javob. Oxirgi masalamiz 38-inchisi. 0,4 molarli. 0,4 molarli. 250 ml kislota eritmasida 0,12 mol kislota hosil qilgan ionlar va uning molekulalari, kislota molekulalari bo'lsa, dissotsiatsiya darajasi alfani toping. Sirkeksil juda ham kuchli kislota, bilasiz, organik kislotalar juda kuchli kislota hisoblanadi va alfasi ham o'zi kislotaning kuchsizligiga sabab ionga kam ajralishi. Modda ionga kam ajralsa, tokni kam o'tkazadi va kuchsiz elektrolit va kuchsiz kislota bo'lsa, kuchsiz kislota deb. Agar u kislota yetmasi bo'lsa, kislota kuchsiz deb hisoblanadi. Endi hozirgi formulada molar topishning bosh formulasidan mol topish formulasiga o'tganda molar hajmi ko'paytiriladi. Sirkeksetani 0,4 molarli 250 ml deb aytgan va undan biz molini topib oldik. Sirkeksetani hali ionga ajralishdan oldin 0,1 mol bo'lgan ekan, 0,1 moldan qancha sur ionga ajralib ketibdi-yu, ajralmay qolgan kislotani zarrachalari bilan ajralgandan chiqqan ionlar qo'shilib 0,12 bo'lib qoldi. Demak, biz hozir kislotani ionga ajralgan stenogrammasini yozib, ionga ajralgan kislotani ustiga 0,1 qo'shgan haqimiz yo'q. Chunki 0,1 namas ketmagan, namas ketsa alfa 100 bo'lar, javoblarda 100 yo'q, tushunasizmi? Demak, ketganini bilmagan uchun matematikada normal narsa x deb olinadi. Ionga ajralgan moli x mol, 1 moldan 2 mol zarracha chiqadi. X moldan 2x zarracha chiqadi. Endi dastlabki sirkeksetda endi 0,1 mol, 0,1 moldan qanchadir mol ajralib ketibdi. Demak, dastlabkisidan ajralgan molni ayirib tashlasak, ajralmay qolgan kislotani beradi mana bu qavsichi va ajralgandan chiqqan ionlarni qo'shganda umumiy zarrachalarni beradi idish ichidagi. Va o'sha 0,12 teng deb aytyapmiz masalan shartida. Ana shunga olib keldik. Va x ni topganimizda x ni kelganda 0,12 ekan. X ni biz nimani oldik? Sirkeksetani ionga ajralganini. Demak, ionga ajralgan molni dastlabki molga bo'lish orqali alfa ni topish mumkin. 0,12 taqsim 1 ko'paygan 100% barobar alfa 2%. Juda ham kam. Ya'ni har 100 tasidan 2% alfa 2% degan, har 100 tasidan 2 tasi ajralgan degan. 98 tasi ajralmagan degan. Demak, o'zi organik kislotalar alfa juda kichkina bo'ladi. Haqiqatan nazariya bilan ham to'g'ri keldi, yozib olamiz.